Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü başlanan seferimiz Surxondaryo viloyati Torovo hayi. Şu hozir taxta hozirda davomida turibman. Eng yuqori nuqtasi Saman bo'ladi. Sen pastga qochdik-ku, lekin bugun yomg'ir yog'gani uchun shunaqa bir pana joy topishga to'g'ri keldi. Mana shu turganinglar pastda endi. Juda bir ajoyib manzaralarni ko'rsanglar bo'ladi. Zodani ko'rib turgan bo'lsanglar, bir yaltirab turgan joy ham bor. Borganda ko'ramiz nimaligini. O'rtada bir supa chaqib qo'yishdi, tangir kabob deb, lekin shuning orqasida vohani o'zi. Dehqonobodda qisqasi qirri tepasida bir masjid bor ekan. Juda bir havosim keldi. Mana joylarni ko'rasizlar. Mana pastda soy bor. Demak, o'sha hozir mana yomg'ir yog'ib turgan payt juda bir g'olay qildik, mashalloh. Chiqib qabul bo'lsin deymiz, niyat qilamiz. Shunaqa bir shaharmi bu, qishloqmi, yo'q bilmadim. Masjid qilishgan ekan. Masjidda ham juda bir chiroyli. Ozodagina. Baraka topsin. Eng nima qilgani bu yoqda. Mani quvontirgani quyosh sistemalarini qo'yishdi. Quyosh sistemani qo'yishdi. Uni ko'rish uchun. Hozir bir joyni topamiz. Ana yuqorida quyosh sistemalari ko'rinib turibdi. Panellar turibdi. Ichkarida Solar kompaniyasini invertori ham turibdi. Lekin qoyil qolish kerak. Demak, tahoratda hech qanaqa muammo bo'lmaydi bu qishloqda. Imonda ham hech qanaqa muammo bo'lmaydi inshaalloh. Pastiga qarab ketaveramiz. Bog'liq kitob sahifasiga chiqamiz. Dehqonobod keyin. Termiz hovlisi.